Yoshlar bilan ishlashni boshqarishning yangi mexanizmlarini joriy etish, o'g'il-qizlarimizning muammolarini o'rganish va ularni bartaraf qilish jarayonlari jadallashdi. Bu esa jamiyatdagi yoshlarning faolligini oshirish, qobiliyat va iste'dodini yuzaga chiqarish, tashabbuslarni rag'batlantirish borasidagi masalalarni yangi bosqichga ko'tardi. Surxondaryo viloyatida tashkil etilgan sektor rahbarlari kubogida 1500 dan ortiq yoshlar nafaqat o'zlarining sportdagi, balki intellektual bellashuvlardagi imkoniyatlarini ham sinab ko'rishdi. Angor tumanida 135742 nafar aholi istiqomat qiladi. Ulardan 27668 nafari 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlar. Tumanning Oxim Boboyev mahallasida o'tkazilgan viloyat hokimi kubogi musobaqasi 1500 nafar yoshlarni qamrab oldi. Tadbir doirasida yoshlarning ijtimoiy, siyosiy va huquqiy bilimlarini mustahkamlash, ularning intellektual salohiyatini yanada rivojlantirish maqsadida zakovat o'yini tashkil etildi. Undan 11 ta jamoa bilimdonlari o'zaro bahslashdi. Intellektual o'yin yakunida faol qatnashgan jamoalar diplom, tashakkurnoma, faxriy yorliq hamda esdalik sovg'alar bilan taqdirlanishdi. Shuningdek, yoshlar sporting, voleybol, futbol turi bo'yicha ham o'zaro bellashdilar. Keskin kurash va qiziqarli onlarga boy bo'lgan sport musobaqasida faol ishtirok etgan hamda g'olib jamoalar maxsus diplom, medal va sovg'alar bilan mukofotlandi. Yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish va ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishni maqsad qilgan bu tadbir hudud mahalla yoshlarining qalbida yaxshi xotira qoldirish bilan birga ularning bilim olishga va hayotda ham jismonan ham ma'nan kuchli inson bo'lib ulg'ayishiga yordam beradi. Eng chekka hududlarda ham xuddi mana shunday tadbirlar bir haftada 2 martadan rejalashtirib qo'yilgan. 6 ta yo'nalishda agar biz doimiy mana shu tadbirlar tashkil qiladigan bo'lsak, ertangi kunda ularda hech qachon bo'sh vaqti bo'lmaydi. Men o'ylayman, mana shunaqa motivatsion tadbirlar ko'proq tashkillashtirsak, demak, natija ko'proq, samara ko'proq. Viloyatning qo'shni Afg'oniston va Tojikiston davlatlari bilan chegaradosh hudud bo'lgan Gulbahor mahallasida istiqomat qiluvchi aholining qariyb 1800 nafari yoshlardan iborat. Shundan 775 nafari uyushmagan. Ana shu yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, ularni sportga jalb etish borasida manzilli reja tuzib olingan. Bu haqda kuni kecha Davlat xavfsizlik xizmati rahbari Kubog uchun mahallada tashkil etilgan tadbir avvalda so'z olganlar tomonidan ma'lumot berildi. Ta'kidlandiki, yoshlarning iqtidorini namoyon etishlari uchun qator sharoitlar yaratilyapti va bu o'z samarasini berayotgani ham bor gap. Darhaqiqat, yoshlarni to'g'ri tarbiyalash, hayotda munosib o'rin topishlari uchun ularga puxta bilim berish, turli sohalarga qiziqtirish g'oyat muhim o'rin tutadi. Men shu kungacha bu tanlovda qatnashish uchun 50 dan ortiq kitoblarni, o'zimizning milliy adabiyotlarni o'qidim va men bugungi kunda aynan shular bilan to'xtab qolmoqchi emasman. Kelajakda yosh kitobxonning respublika ko'rik tanlovida qatnashib, Spark avtomobilini yutib olish mening maqsadim. Erta tongdan yoshlarning bo'sh vaqtidan unumli foydalanish, sportga kengroq qamrab olish, eng muhimi aholi va yoshlar salomatligini mustahkamlash maqsad qilindi va kun davomida mazkur tadbir 600 nafardan ortiq yoshlarni qamrab oldi. Ular sportning futbol, arqon tortish, voleybol, tosh ko'tarish turlari bo'yicha o'zaro kuch sinashishdi. Yoshlarning qiziqish va intilishlarini inobatga olgan holda o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar viloyatning tog'li hudud yoshlarini ham qamrab oldi. Sariosiyo tumanida tashkil etilgan musobaqalar doirasida xalq o'yinlaridan biri bo'lgan ko'pkariga ham keng o'rin berildi. Darvoqa, ko'pkari oddiygina ko'ngilochar o'yin emas, u kishida mardlik, jasurlik, epchilik va dovyuraklikni shakllantiradigan jiddiy mashg'ulot. Sariosiyo kengliklari bo'ylab boshlangan musobaqada tumandagi 2- va 3- sektor hududidagi chavandozlar qatorida qo'shni Tojikistondan kelgan chavandozlar ham hudud yoshlari bilan birga faol ishtirok etishdi. Yoshlardagi jo'shqinlik va azmu shijoatni toplashga xizmat qilayotgan jismoniy va ma'naviy bellashuvlar viloyatning barcha sektorlari kesimida tashkil etilmoqda. Jarqo'rg'on tumanida viloyat prokurori kubogi uchun o'tkazilgan bahslar ham qiziqarli ko'rinish kasb etdi. Sportning 4 ta yo'nalishini qamrab olgan musobaqalar va aql tarozisiga solib ko'rilayotgan intellektual bellashuvlar shubhasiz ularni yangi davon va maqsadlar sari undaydi. Bizlar bundan keyin muntazam mana shunday sport tadbirlarini amalga oshirish, yoshlar o'rtasida sportni keng targ'ib qilishda oldimizga maqsad qo'yaldik. Viloyat bo'ylab o'tkazilayotgan tadbirlarda kitobxonlik, sherxonlik, kitob taqdimoti, san'at g'unchalari va kibersport tanloviga ham alohida o'rin berilmoqda.